Bitcoin va altcoinlarning o'sish davri tugadimi? So'nggi bir necha oy davomida kriptovalyutalarning aksariyati faqat va faqat narxi pastga ketmoqda va ko'pchilik investorlar bundan xavotirlanib, o'sish davri, ya'ni bull run yakuniga yetdimi degan xavotir bilan so'rashmoqda. Keling, hozir ushbu savolga sizga aniq va tiniq javobni Bitcoin hamda uning dominatsiyasi tarixidan ko'ramiz. Mana bu Bitcoin Rainbow Chart, ya'ni kamalak grafik deyiladi. Ushbu grafikda biz har 4 yilda bir kuzatiladigan Bitcoin siklini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni 2012-yilda halvingdan keyin Bitcoin narxi juda katta tezlikda yuqoriga ko'tarilgan va taxminan 1,5 yildan keyin bozor o'z cho'qqisiga yetgan. Oradan yana 4 yil o'tib, ya'ni juft yilda e'tibor bering, 2016-yilda yana halving kuzatilgan, ya'ni minerlar uchun beriladigan mukofot sifatida Bitcoin miqdori teng 2 barobarga kamaygan. Natijada esa bozorda Bitcoin ishlab topish qiyinlashgani sari narx yanada yuqoriga ko'tarilgan. E'tibor bering, yana oradan 1,5 yil o'tib, 17-yilning oxirlariga kelib narx cho'qqiga chiqqan. Xuddi shu holat yana keyingi juft yilida kuzatildi. Ya'ni 20-yilda halving, oradan taxminan 1,5 yil o'tib, 21-yilning oxirlariga kelib bozor o'z cho'qqisiga chiqdi. Biz hozir qanday holatdamiz? Demak, yaqindagina, ya'ni aprel oyida halving guvohi bo'ldik va biz hoziroq birdaniga bozor tugadi deb xulosa chiqarishimiz bu mantiqsizlik. Chunki kelasi 1,5 yil ichida, ya'ni 25-yilning oxirlariga kelib, bozor taxminan 150-200 ming dollarga ko'tarilishi kutilmoqda. Mana bu Bitcoin dominatsiya, ya'ni umumiy kriptovalyuta bozoridagi Bitcoinning ulushi. Odatda o'sish siklida asosiy pul Bitcoinning o'ziga kiradi hamda altcoinlarga nisbatan faqat Bitcoin ko'proq o'sadi. Lekin ma'lum bir vaqtga kelib pul Bitcoin'dan chiqib altcoinlarga kiradi hamda natijada Bitcoin'ning ulushi bozorda kamayadi. Aynan mana shu davrda kriptovalyutalar 100, 500 hatto 1000 barobarlab o'sadi. Biz hozirgi turgan davrga e'tibor bering. Asosan Bitcoin'ning o'zi o'sib boryapti va altcoinlar narxi sezilarli o'sgani yo'q. Va aynan mana shu dominatsiya ko'rsatkichi pastga tushishni boshlasa, demak, haqiqiy o'sish o'shanda boshlanadi. Shu kabi texnik va fundamental tahlillarni birinchilardan kuzatish uchun sahifamga obuna bo'lishni unutmang.